Assalomu alaykum aka, sizlar bilan Hudud, sizlar bilan bugun yana Black Russia RP'damiz jigarlar, tak jigarlar. Sizlar bilan bugun shunda biz ko'rib turganlaringizdek Ford Torino'ni tuning qilamiz. Ford Torino bu Black Pass'dagi 10-chi o'rinda turgan mashinalardan bittasi. Buni ertaroq video qilish kerak edi, lekin menda bilasizlar yangi seriyaga kirganimdan keyin уже pul yo'q edi menda ko'tarilish, lekin normalni bo'ldi. Ishladim ham, lekin kesdan ham normalni mashinalar tushib berdi, lekin chotki tushib berdi. Go'stkaga uchirganimda ham normalni pul topdim desam bo'ladi. Xo'sh, chatim ochib qo'yaman deb va mashinani sizlarga obzorni qilib o'tamiz. Jigarlar kompyuterga uylanib ishlatib o'raveramiz. Hozircha mashinani ochib turamiz, lekin svetini yoqamiz. Chiroyli ko'rinish uchun. Tak, Ford Torino deganda endi muscle car bu-da, muscle car. Endi bundan ham chiroyliroq muscle carlar bo'lardi o'zi. Lekin bilmadim nimaga buni qo'shdi. Yo'q, bilamiz nimaga qo'shgandi. Net for speed 2 pasga keldi. O, rahmat. Xo'sh, bu o'sha Net for speedda bor. Men to'g'ri aytadigan bo'lsam, men Net for speedni o'ynamaganman. Net for speed most wantedni mana bo'mirjana bittasi ham kelib asab buzish boshladi uji. Nicho, rahmat. Net for speed most wantedni o'ynaganman. Kicha sal par o'ynaganman. Buni bajarib bo'lmaganman, missiyani bonusni ko'rib anaqa bo'lmaganman. Noldingi Net for speedlarni hozirgisi ham umuman o'ynamaganman. Shuning uchun ham bu mashina qaysi qismida bor, qaysi anakasida bor bilmayman. Nicho. Lekin biladiganlar qo'shibdi man. Zo'r vinili deyarli legenda desak ham bo'ladi, chunki ko'pchilikda men ko'rdim, o'zgartirishmagan, chotki qilishga qizil qilib turib, mana bu ustuna radnoy svetini balonga qo'yib turib qilganlar ham bor. Diskaga yetadigan bo'lsam, diska chotki, normalni o'zini radnoy diskasi o'ziga yarashib turibdi. Ko'rsatsizlarki, buni orqasi kattaroq, kattaroq ekan. Lekin oldi zo'r, oldiga gap yo'q. Tuning ham qo'shilgan bu narsaga. Biz hozir bitta diska qo'yamiz buni. Bir litr sozni men ko'rsatsam, ko'rsatib degan bo'lsam, bir litr soz vashet juda ham chiroyli. Men eng qiziqadiganim o'zi bir litr soz, ya'ni ko'z bilan ko'radiganda mazza qiladigani o'zi. Ovoziga ham gap yo'q. Tablo spidometrlari ham juda ham zo'r. Rul ayniqsa vashet zo'r. Diyam chotki bo'lku, oldi kapot pulni ko'rinib turibdi menga. Mazzaq qoy desa bo'lar ekan bo'lku. Vashet zo'r. Ya'ni xorazmcha deydigan bo'lsam, dim bir ajoyib mashina ekan bo'lku. Hayotdan bir og'aymiz ilayim. Tak, yaxshi, tuningini boshladik unda. Men o'ylab ko'rdim, bugun o'zida men bundan boshqa video olishni anakasini ko'ra olmadim. Nimadir ishlan qilish yo'q. Faqatgina yetib ketibman joyiga, tuning qilish vaqti hozir. Tagidan ham, ustidan ham, ostidan ham tuning qiladigan joy. Lekin miyamni yeb borgan, bugun ham kecha ham yeb turgan savol 600 ming ketadi sport qo'yishga. Lekin shu narsani qo'yayimmikan degan savol bor menda. Pul kerak menga, sababi qimmatlab ketishi mumkin degan narsa bor, ya'ni bundan oldingi Black Pass mashinalarda bunda bor, Dakar bor, M3 bor, Mercedes bor, qanaqa edi, Clio M-mi, o'sha bor. O'shalar olish niyatim bor men. Endi 18 yil bo'lguncha hali ancha bor, VIP-ka ham yo'q. Qiyinroq bo'lib turibdi menga, chunki ko'tarilish pul topish ham ancha qiyin bo'lib turibdi. Faqatgina furam bosib turibman, menda ham 5-6 vaqtim bo'lganda. Qiyinchiligi bo'lib turgandan keyin pulimni ketkazmayman deb. Endi baribir ham hozir menda miya yo'q, qo'y, diska qil, tonirovka qil, shu paytgacha kutding, tonirovkani qil, tuningga bo'lsa tuningga qildi, sport qo'yma deyapti. Yurayim bu. Ko'nglim shunaqa deyapti deya menga. Ko'pdan biri shunaqa narsa oldinlar boshqa seriyalarda o'ynab yurgan paytimda boshqa birovlardan ko'rib diskani tanlab qo'yardim. Lekin hozir diskaga aynan hozirgi vaqtda aynan shu server Vladimir serverda umuman miya ishlamayapti, umuman did degan narsa menda qolmadi, menimcha to'g'ri aytaman. Diska tanla olmayapman jigarlar. Umuman qaysi diskani qo'yishni bilolmayapman. Любой bitta mashina bo'lsin. Masalan, hozir men o'zim Opel deyibman-ku, Astra'da. O'sha vashe menga yoqyapti, sport ham ko'pman u narsaga. Nimagadir qimirlamadi bu. Qimirlamayapti-ku, oldin qimirladi bilsanglar. Nicho, shuni hozir shuni qo'yib turamiz, chunki men ko'chada ko'rib qolgandek bo'lgandim. Yarashamikan ko'ramiz o'zi.
Daha normal durarken lazım. Daha zor durarken. Okey. Pas ettiriş, götürüş. Benim için az token'ı orada tutturursun. Ya onca pul yeterli doğrusu. No. Az ite diyen bu sen o şey yap. Ben yap. Pul geri. Olamam desem. Maşita maşine köp. Ozu bu seri kirgen de ama ittim. Aldım ya maksat koydum. Bitti. Bitti maksat. Royce Royce kulina. O şey kulikten başka hiç neyse olmayayım ben. Yani salonday. Koygen bonus di black pass maşinelerde tuda suda hem mesela uzu fakat yine uzun bir akkan yap koyam onda ya ki trend oyu kaysa trend buluşu kaysa kımmat bu getişi hani uşan yap koyuş gerek emuç bu server deyem başka server deyem başka irpala deyem yok başka irpala deyem yani aynen şu server başka serverler dedim akçıdım bu şey serverlerde trend buluyordu sebebi hazırın uzu da sport uzu 6 milyon bu tuttu unaka maşin salonga qo'shilishi kerak edi. Hamma salonga qo'shilishim kutdi. Bonus bu serverda 6 million turibdi hozir. Narigi mana Vladikavkazda ham o'sha narx edi, lekin qimmat sport plusda 10 millionga yaqin. Arzonlidimi? Men bilmayman, yeb qo'yishman mumkin-ku, bab ertaga xudoshi bab gapi yeb qo'yadi. Lekin menga ham yoqadi. Komment yozamiz. Kimga yoqadi o'sha MG81 universal versiyasi? Bu lekin bu Torino qimmatlab ketmaydi. Torino bor, keyin yana bitta Ford bor. Amerikanski politsiyaniki. Vashita ula yut, qoldi ula. Bunda trend bo'lib turgan narsa, bilsanglar Black Pass'dagi yana bitta M4 qanaqadir sport varianti qo'shildi. O'sha trend bo'ladi. Bir ili o, qanaqa 4604mi? Ha, 606. O'sha ko'rsatamiz sizlarga. O'zi men qisqacha qilmoqchi edim videoni, lekin bilasizlar-ku, men mana mana shu trend bo'libdi to'z bizada. Vashita serverda ko'p ham, topish ham qiyin bo'libdi. Ko'p, lekin topish qiyin bo'libdi Renault'da. Olish mana shu Silverado. Shu trend bo'ladi, shu nerealni shu qimmat bo'ladi ili bu. Bilmayman, lekin ruslarga juda ham yoqar ekan bu Kalina bor-ku. Ili bu ham trend bo'lsa kerak. Buni vinilini asrayla deb tutdi, ana youtuberlar boshqa rus bit youtuberlar aytibdi. Vinilni atkaz qilmanglar, qaytarib bo'lmaydi buniki. Buniki chiroyli ekan. Vinilni anaqa qilinglar. Tegmanglar vinilga deyapti. Bilasizlar-ku, ko'pchilik shunaqa qiladi. Vinilni tikib yuboradi joyiga. Ana-ana ko'ringlar, u narmanni. Uni olsanglar bo'ladi. Lekin hozir Renault'ga bor, agar topdim desanglar ham vinil yo'q deb. Qaytarib bo'lsa ekan u narsa. Xudo xolasi chotki chotki videolarni chiqarishda harakat qilaman. Sizlarga qaddi shekil masih bo'lmaydi. YouTube to'xtab qolmasligi kerak menda. To'g'risi men ham bir tarafdan zerikdim deya olaman. Lekin u gaplar endi lishni, u gaplarni gapirib o'tirish shart emas. Yo'g'i aytilmaydi ham. O'ynamoqchi bo'lsa u cho za pachini mina deb narsani o'qib oldim, hozir katta o'qidim. Ana o'qib. Tuning, vachach, tuning ekiyo. Black Pass zadaniyalar juda ham qiynayapti. Sizlar ham bilmadim-ku, men qiynalyapman, qilishga erinyapman juda ham. Juda ham erinyapman. Oson magazindan bitadigan yoki qaysidir vokzaldan chiqsam, o'sha vokzaldan sizlarga bitadigan bo'lsa bajaraman. Fermaku ferma vashi izvord. Tuning. Xo'sh. Oho. Choza. Va shu o'zgarib ketdi-ku. Oh. Kale faqat shunaqa qo'shibdi. Nicho qo'yaveramiz. Old vashi chiqib ketdi bor-ku kirishi. Oh. Mana normalman. Iznosga bosmaylar lekin. Iznosga bosishardi bizankida. Bilasizlar, men bitta narsani aytmoqchiman. Minus tarafi, mashinaning minus tarafi qaranglar. Mana farvalar yonib tursa bor-ku. Chotka bo'lar. 06 bor. 06 da shunaqa yonib turadi, chiroyli bo'lib turadi bor-ku. Bunda unaqa emas. Hay mazgilari. Pavorotliklar faqat yon tarafda ekan, faran yonida yo'q. Norman o'sha payt shunaqa bo'lsa kerak-da, ha? Birli so'z o'zgarmadi, lekin tom o'zgardi bizda. Oldi bufer, orqa bufer o'zgardi.
Man narigi varyantini rasmga olib qo'ysam bo'lar ekan. Vach. Ach, ach. Land Cruiser. Okay, egasi yo'q. Xullas, mashinaga. Hozir biz endi onisi yujni tuningga boramiz. Tonirovka tuning, tonirovkan uramiz. Chorni qilib turib. Oh, rahmat. Endi farosati bor odam erinmasdan mana bu o'ng tarafdan yurilsa bo'lardi, lekin. Ha, endi o'ylanib turibdi, nima qilsam ekan, ay? Maksimaga to'g'ri ketaveraymi? Ha? Oho, mana bu ham eski maslka. Eski Black Pazdagi maslka. Endi uni olamiz, mo'yimiz. Xudo biladi, ko'ramiz. Bir gap bo'lar. Bir gap bo'lar. To'xtanglar. Mashinasidan ham hozir sizlarga yetmasam bo'lmaydi. Man qilinglar. Nitron qo'shib yubordim. Manda nitro bo'lmadi. Nimaga bo'lmadi? Qolganlarda, youtuberlarda, tuda-suda. Ko'm-ko'k bo'lib chiqib turardi, ko'p cho'za bizada chiqmadi. Yo, sirasi o'qib tashlashdim uni, bo'lmadi dedim. Kimdadan ma'lumot bo'lsa, davay yozib qoldirsam, men bilmayman shu narsani. O, mana o'sha. Silverado. Mana o'sha mashin, orqasida qanaqadir narsasi ham bor ekan. Yurish cho'zdi, og'ir yuribdi-ku. Vashi og'ir yurar ekan, ha? Eh, eski anaqani kumsab qoldim men. Hammer juda ham chiroyli edi. Voy, voy, hammer yurak edi, hammer yurak. Tortishi sal yo'roq ham mashina, bilmadim qanaqadir puti burilish qiyroqmi? Tak, tonirovka full qilib uramiz. 32 mingdan yaxshi. O armalni o'zini rangi ham zo'r bo'lib turibdi, lekin o'z yetib ko'ramiz. Vinilni atkaz qo'yarsak, enasiniki ketadi. O qora bo'lsa ham zo'r turar ekan, ha. Vinilni bilinmay ham qolar ekan. Yashil qilsak. Qora qilsa yo'l bo'lib turar ekan. Menga qora yoqdi. Ki diskani rangini qizil qilib yuborayim. Diskani rangi ham chorni bo'lsa. Uf, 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 duvarlarga voy dod, voy dod. Vashe da zo'r. Ma endi kayf qilsa bo'ladi. Kayfski. Shokun suron ko'ramiz. Gap yo'q. Assalomu alaykum jigarim. Ma bashorangni o'p tashardim sen. Ma endi normalni mashin bo'ldi. Endi chotki bo'ldi. Mana endi chotki bo'ldi. Juda ham zo'rdan bir ajoyib mashina bo'ldi sen. Xudo xolasa Xiva ikkitaman seni. Rasel yurtdi qahradi. Ochoch. Svetofor azob beradi qo'y. Svetoforni bilmoqlar. Eski mahallamga olib kelayin. Birinchi marta Blue Seal'da shu yerda yashaganman men. Shu yerda rasmni Azbekda bo'lsa. Azbekda endi bilmayman. Nimada yurganmiz o'sha payt. E30im borligi esimda bor. Mana xullas jigarlar shu Ford Torino'ni tuning qildik. Normalni bo'ldi. To xolasi o'zgarishlar dim yaman. Soyam bo'lmadi mana. Dam bir ajoyib mashin bo'ldi. Grand Torino. Pakajiga sizlar bilan xudush. Sog' bo'linglar.